Hurmatli mijozlar, quyoshga isiydigan suv isitgichlarimiz keldi. Solar Energy. Inshaalloh ertaga yana buni tomga olib chiqib uстановкасini qilib olsak, kranni oldirib montajimizni davom ettirib bitirib olsak, rezultatlarni ko'rsatamiz inshaalloh. Shiferni ustiga moslab qo'yganmiz, va ayoqlarni bir yo'la tunukamni chirdedi ustiga. Mana kolbalar 37 ta kolba. 300 litrli quyoshga isiydigan aristonimiz. Bu quyoshga emas, bu pastda turgan boylerda isitib beradi, ichidagi suv bilan.